Assalomu alaykum, hurmatli studentlar. Men Naimova Zaynab Sattarovna, Samarqand Davlat tibbiyot instituti, Oliy hamshiralik ishi fakulteti, ijtimoiy salomatlik va umumiy gigiyena kafedrasi katta o'qituvchisi. Bugungi ma'ruzamiz gigiyena tibbiy ekologiya fanidan bo'lib, ma'ruza mavzusi O'zbekiston Respublikasida bolalar salomatligini baholash. Ma'ruzaning maqsadi nimadan iborat? O'zbekiston aholisining 35-40%ini bolalar va o'smirlar tashkil etadi. Bolalar va o'smirlar kelajagimiz bo'lganligi uchun bolalar o'smirlar sog'lig'ini mustahkamlash, ularni o'qish sharoitlarini yaxshilash bizning asosiy vazifalarimizdan hisoblanadi. Bugungi ma'ruzamizda mana shular haqida ma'lumot beramiz. Ma'ruzamiz rejasi. Birinchi, bolalar va o'smirlarning salomatlik holati, bolalar va o'smirlarning o'sish va rivojlanish qonuniyatlari. Ikkinchi, bolalar va o'smirlarning mehnat, jismoniy, psixofiziologik tayyorgarligi va tarbiyasi, gigiyenasi. Uchinchi, maktabgacha ta'lim muassasalari, maktab internatlarining jihozlanishi, rejalashtirilishining gigiyenik prinsiplari va ularga qo'yiladigan gigiyenik talablar. Bolalar va o'smirlar gigiyenasi nimani o'rganadi? Bolalar va o'smirlar gigiyenasi tashqi muhit omillarining bolalar va o'smirlar organizmiga ta'sirini o'rganadi va ilmiy jihatdan asoslangan holda gigiyenik normativlar, gigiyenik tavsiyalar, sog'lomlashtirish tadbirlari ishlab chiqadi va uni hayotga tatbiq etadi. Bolalar va o'smirlarning yosh guruhlari bo'lishda biologik davr hisobga olinadi va quyidagi klassifikatsiya mavjud. Birinchi, yangi tug'ilgan chaqaloqlar davri 1 kundan 10 kungacha. Ikkinchi, go'daklik davri 11 kundan 1 yoshgacha bo'lgan davr. Uchinchi, 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan davr erta bolalik davri. To'rtinchi, 4 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan birinchi bolalik. Keyingisi ikkinchi bolalik 8 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan davr bo'lib, 8 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan qiz bolalar hisoblanadi. Va keyingisi o'smirlik davri 13 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan davr hisoblanadi. 12 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan davrda qizlarda bu o'smirlik davri hisoblanadi va keyingisi yoshlik davri 11 yoshdan 21 yoshgacha davom etadi. Bu biologik davr edi. Ikkinchi klassifikatsiyada bolalarning tarbiyalanishi, ular bilan olib boriladigan mashg'ulotlar olib borish uchun o'qituvchilar, tarbiyalovchilar va tibbiy xodimlar uchun ikkinchi klassifikatsiya ham mavjud. Bu ijtimoiy davrlashtirish hisoblanadi. Bunda 3 yoshgacha bo'lgan bolalarni maktabgacha bo'lgan davrdan oldingi davr deb aytamiz. 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni esa maktabgacha bo'lgan davr deb baholaymiz. Va boshlang'ich maktab yoshi 7 yoshdan 10 yoshgacha, o'rta maktab yoshi 11 yoshdan 14 yoshgacha, keyingisi o'spirinlik davri 15 yoshdan 18 yoshda tashkil etadi. Nima uchun mana shunday davrlarga bo'lish kerak bo'ladi? Chunki bu yoshda bolalar organizmida bo'ladigan anatomofiziologik xususiyatlar o'ziga xos bo'lib, bolalarni o'qitish, tarbiyalashda ularni e'tiborga olish kerak bo'ladi. Bolalarni sog'lomlik holatini baholash uchun birinchi navbatda sog'lomlikni yoki salomatlikni baholash mezonlari mavjud. Bu yer bunda 4 mezon asosida bolalarning salomatlik holati baholanadi. Birinchi mezon tekshirish paytida surunkali kasalliklarning bor yoki yo'qligi. Ikkinchi mezon tananing asosiy tizimlari, organlarining funksional holati. Uchinchisi tananing tashqi muhitning noqulay ekologik omillariga qarshilik ko'rsatish qobiliyati va keyingisi jismoniy va ruhiy rivojlanish, uning mutanosiblik darajasi. Mana shu mezonlar asosida, 4 mezon asosida bolalar va o'smirlarni salomatlik guruhlariga ajratish mumkin. Salomatlik guruhlari 5 ta bo'lib, birinchi guruhga
Sog'lom bolalar surunkali kasalliklari bo'lmagan yoki bir yilda bir marta yoki ikki marta kasal bo'lgan bolalar bo'lib, ularning jismoniy rivojlanishi, ruhiy rivojlanishi yoshiga mos bo'lgan bolalar kiradi. Bu bolalar umumta'lim maktablariga borib o'qish, mehnat qilish, sport bilan shug'ullanishda hech qanday cheklovga ega emas. Ular shifokor tomonidan faqat yil davomida yoshiga qarab bir marta, ikki marta tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi va faqat jismoniy mashqlar o'tkazish yo'li bilan organizmni chiniqtirish mumkin bo'ladi. Ikkinchi sog'lomlik guruhiga kiradigan bolalar, bular sog'lom, surunkali kasalliklari bo'lmagan, tez kasallanadigan bolalar hisoblanadi. Bularni ham jismoniy rivojlanishi, ruhiy rivojlanishi yoshiga mos bo'lib, sal orqada qolgan bo'lishi mumkin jismoniy rivojlanishi. Masal uchun, bo'y o'sishi orqada qolishi mumkin, massasida defitsit bo'lishi mumkin yoki ortiqcha massaga ega bo'lishi mumkin. Bu bolalar bir yilda bir martadan ko'p, bir martadan uch martadan ko'p kasallangan bolalar yoki tez-tez kasallanuvchi bolalar hisoblanadi. Tez-tez kasallanadigan bolalar kimlar? Bular bir yil davomida 4 marta va undan ortiq kasallangan bolalar bo'lib, kasallanish davomiyligi 25 kundan ortiq kunni tashkil etadi. Bu bolalar umumta'lim maktablariga borish, sport ishlari bilan shug'ullanishi, mehnat qilish mumkin va shifokor tomonidan muntazam ravishda profilaktik ko'riklardan o'tkazish va sog'lig'ini saqlovchi chora tadbirlar o'tkazilishi talab etiladi. Uchinchi guruhdagi bolalar surunkali kasalliklariga chalingan, surunkali kasalliklarining kompensatsiya stadiyasida bo'lgan bolalar hisoblanadi. Bu bolalar ham umumta'lim maktablariga bora oladi, mehnat qilish faoliyatiga ega, jismoniy tarbiya mashqlari cheklovlar, ayrim cheklovlar bilan olib boriladi va bular albatta dispanser nazoratiga o'tkazilishi kerak va shifokor tomonidan doimiy nazoratda bo'lishi shart. Jismoniy tarbiya mashqlari sal cheklanadi bu guruhdagi bolalar. 4-chi guruhdagi bolalar surunkali kasalliklarining subkompensatsiya holatida bo'lib, bularda ham ayrim o'zgarishlar mavjud, chunki subkompensatsiya davrida surunkali kasalliklar xurujlanishi ko'payishi mumkin, takrorlanishi mumkin. Shuning uchun bu bolalar umumta'lim maktablariga borganda ularga alohida e'tibor beriladi, turli xil mutaxassislarga shifokorlar doimiy nazoratida turishi kerak bo'ladi va bular maxsus rejim asosida mashg'ulotlar olib borishadi. 5-chi guruhdagi bolalar surunkali kasalliklarning dekompensatsiya holatida bo'lib, ularda organizmning strukturasi ham funksiyasi buzilgan bo'lib, bular invalid, majruh bolalar hisoblanadi. Bular doimiy ravishda shifokorlar nazoratida bo'lib, dispanser nazoratga olingan va doimiy ravishda tibbiy muolajalar olib boriladi. Nima uchun bolalarni 5 sog'lomlik guruhiga bo'lib o'rganilish kerak bo'ladi? Chunki shifokorlar 5 sog'lomlik guruhiga bolalarni taqsimlagan paytda har bir guruh bolalari bilan qanday ishlar olib borish, profilaktik chora-tadbirlar olib borish rejasini to'g'ri yo'lga qo'yib, profilaktik va davolash ishlari olib borishadi. Bolalarni sog'lomlik holatini baholashda bolaning jismoniy rivojlanishini baholash kerak bo'ladi. Jismoniy rivojlanish bu bola organizmi bo'ladigan biologik, morfologik, morfofunksional o'zgarishlarning yig'intisi hisoblanadi. Jismoniy rivojlanishni o'rganishda birinchi navbatda somatoskopik mezonlar, somatometrik ko'rsatkichlar va funksional ko'rsatkichlar orqali baholash mumkin. Somatometrik ko'rsatkichlardan bolaning massasi, bo'y uzunligi, ko'krak qafasi aylanasi baholanadi. Somatoskopik ko'rsatkichlardan teri osti yo'q kletchatkaning holati, muskul skelet tizimining holati, ko'krak qafasi shakli, umurtqa pog'onasining shakli, oyoqlar shakli va ikkilamchi jinsiy belgilarning rivojlanish darajasi baholanadi. Mana bu slaydda qomatning shakli ko'rsatilgan bo'lib, bu somatoskopik ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Bunda bolaning qomatining tuzilishi bo'lishi mumkin lordik, lordoz shaklida,
Lordo shaklida bolaning kukra qafasi oldinga kerilib turibdi bola. Qorni oldinga chiqqan bu lordo shaklida va kifo shaklida bolaning qorni oldinga chiqib bel egriligi keskin bilinyapti. Va mana bu o'rtadagi slaydda bolaning qomatining tuzilishi normada. Keyingi rasmda bolaning qomati sutulyapti, ya'ni qomatini egilib, bukilib, bukchayib turishi ko'rsatilyapti. Va keyingi mana bu rasmda umurtqa pog'onasi to'g'ri, tekis. Oldini olishda nimaga e'tibor berish kerak? Bolalarni beshikka bog'lashda, kravatda yotqizishda, bolalarni yostig'ini to'g'ri qo'yish. Bola umurtqa pog'onasining shakli o'zgarishlardan bittasi skolioz. Umurtqa pog'onasining o'z o'qi atrofida qishayish hisoblanadi. Skoliozni aniqlash uchun tekshiruvchi vrach bolani oldinga egilishga taklif etadi va ko'rsatkich barmog'i orqali umurtqa pog'onasining o'simtalari ustidan barmog'ini yurgizadi. Bunda qizil dermografizm paydo bo'ladi, umurtqa pog'onasining shakli ko'rinadi hamda belda mushaklar yostiqcha shaklida to'planadi. Bu skoliozni oldindan aniqlash usuli hisoblanadi. Skoliozning belgilari bu bolaning yelkalarida asimetriyaning bo'lishi, lopatkalarning asimetriyasi, bel uchburchagida buzilishi asosiy sabablardan bittasi hisoblanadi. Skoliozning darajaligiga qarab aniqlash uchun skoliozometr asbobidan foydalanadi. Skolioz bu patologik defekt bo'lib, nafaqat patologik defekt, bu kosmetik defekt ham hisoblanadi. Birinchidan tashqi ko'rinishda defekt, ikkinchidan umurtqa pog'onasida joylashgan organlarning noto'g'ri rivojlanishiga olib keladi. Ularning funksiyasining buzilishiga olib keladi. Shuning uchun skoliozni oldini olish maqsadida bolalar va o'smirlarni sport bilan shug'ullanishiga katta e'tibor berish shart hisoblanadi. Somatoskopik ko'rsatkichlardan bittasi oyoqlarning shakli. Oyoqlarning shakli mana yerda normada, X shaklida va O shaklida ko'rsatilgan. Qachon oyoqlar shakli o'zgaradi? Qachonki bolalarda vitamin D yetishmovchiligi natijasida raxit kelib chiqishida oyoqlarning shakli o'zgarishi kuzatiladi. Shuning uchun profilaktik chora-tadbirlarni bola tug'ilgandan boshlash kerak. Bunda bolalarni chiniqtirish maqsadida ultrabinafsha nurlar bilan chiniqtirilish olib boriladi. O'zbekiston sharoitida ultrabinafsha nurlar bilan chiniqtirish kunning ertalabki soat 9 dan 11 gacha, tushdan keyin soat 4 dan 5 gacha olib boriladi. Chunki vitamin D terida hosil bo'lib, bolalarda vitamin D yetishmovchiligi natijasida raxit kasalligi kelib chiqishi, bu fosfor kalsiy almashuvining buzilishi natijasida bolalarning suyakligining elastikligining oshib ketishiga olib keladi va bu suyaklarning elastikligi natijasida tananing massasi hisobidan oyoq shaklining o'zgarishiga olib keladi. Keyingi somatoskopik ko'rsatkichlardan yana biri yassi oyoqlilik hisoblanadi. Yassi oyoqlilik qachon kelib chiqadi? Qachon keyin bolaning yoshligidan oyoq kiyimini noto'g'ri tanlash paytida, o'smir bolalar og'ir yuk ko'targan paytida bolalarda yassi oyoqlilik kuzatilishi mumkin. Yassi oyoqlilikni aniqlash uchun plantograf asbobidan foydalaniladi. Plantograf 40 cm'ga 40 cm bo'lgan ramkadan iborat bo'lib, polietilen tortilgan va ostida material tortilgan bo'lib, tekshirishdan oldin material bo'yoq bilan bo'yaladi va plantograf ostiga varaq qog'oz qo'yiladi. Plantograf qo'yilgandan so'ng bola avval o'ng oyog'i, keyin chap oyog'i bilan plantograf ustiga turganda oyoqlarini izi qog'ozda qoladi va bu qog'oz planto gramma deyiladi va plantogrammani o'qib bolada yassi oyoqlilik bor yoki yo'qligi aniqlanadi. Yassi oyoqlilikning oldini olish uchun bola yoshligidan boshlab unga oyoq kiyimini to'g'ri tanlash, undan tashqari bolani og'ir yuk ko'tarishga majbur qilmaslik, mehnat qilish qobiliyatini barvaqt boshlamaslik hisoblanadi va buning uchun bolani sport bilan shug'ullanishga ham shart bo'ladi. O'shandagina yassi oyoqlilikni oldini olish mumkin bo'ladi. Keyingi ko'rsatkichlardan somatometrik ko'rsatkichlar. Bu tananing uzunligi,
Uning alohida qizimlarining simmetriyasi, tana massasi va ko'krak qafasining aylanasi hisoblanadi. Keyingi ko'rsatkichlar fiziometrik ko'rsatkichlar bo'lib, bu o'pkaning tiriklik sig'imi, mushaklarning kuchi, ya'ni dinamometriya va ularning turg'unligi. Puls va arterial bosim hisoblanadi. Jismoniy rivojlanishni baholash uchun sigma cheklanishi usuli, jismoniy rivojlanishni regressiya shkalasi bo'yicha baholash, kompleks baholash va sentil usullaridan foydalaniladi. Bu usullarni o'rganish amaliyot darslarida olib boriladi. Va shu bilan bugungi leksiyamizni tugatamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.